Assalomu alaykum barchaga. Bizni Instagram, Telegram gruppamizni kuzatib borayotganlar. Mana do'konimizdan bitta обзор qilib ko'rsatamiz. Mana qo'limizda nima narsalar bo'lsa, bemalol mana shu videoda ko'rayotgan narsalaringiz bemalol заказ qilsangiz bo'laveradi. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Pastda telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasiz. Mana modelimiz nima deyapti? Bahorga maza qilib kiyib yuboraman deganlarga mana to'rt xil цвет i bor. Bu цвет i, bu цвет i, bu цвет i va bu цвет i. Koftalar bilan, shim bilan, кюлот lar bilan mana shu turgan holatini ham bemalol sotaveramiz. Koftalarimiz bor, har xil koftalar. Keyin mana judayam zo'r ходовой ketayotgan kardiganimizni ko'ringlar. Gullari ham judayam chiroyli, zo'r qilib ishlagan. Катушка bo'yicha cho'zilib ketmaydi. Bemalol 5 xil цвет da bo'ladi. Murojaat qilaverasizlar. Baqa kelsak, mana bularimiz ham Xitoyniki. Mana har xil цвет lari bor. Mana bularni ko'ringlar, mana bu вечерний lar ko'ringlar, mana bu toshlilar ko'ringlar, mana yozga maza qilib kiyib yuboraman deganlarga bemalol tavsiya qilamiz. Juda ham chiroyli, zo'r turadigan model. Турецкий larimiz shimligi, yubkaligi mana juda ham zo'r holatda. Materiali итальянский material. Mana bu hol, bu gulni ham ko'ringlar, mana juda ham chiroyli, zo'r turadi. Jigar rangi va tepadagi kichkina gulchaligi, beli belbog'ligi. Bularimiz ham mana турецкий, materiallari итальянский trikotaj. Mana maza qilib bemalol yozga kiyib yuborsanglar ham bo'laveradi. Hech narsa bo'lmaydi. Yuvib kiyadigan model. Bularimizni ko'ringlar, mana bularimiz ham Xitoy, mana бархат li. Juda ham chiroyli holatda. Bu зелёный si ham bor. Bularimiz mana Toshkentda o'zimizni chevar opalarimiz tikyapti. Materiali корейский pomaxt. Bulardan ham bor. Bemalol заказ qilsanglar bo'laveradi. Keyin bu tarafga kelsak, mana Xitoy ko'ylaklarimiz hammasi bahorgi. Mana двойка qilib qo'yib qo'yganmiz. Juda ham chiroyli, zo'r holatda turadi. Bu kofta yubkasi. Kofta yubkani 5 xil цвет i bor. Kardiganlarimiz, mana kardiganlarni ham har xillari bor. Bemalol murojaat qilsalar ham bo'laveradi. Buni ham bitta ko'rib qo'yinglar, mana. O'zim тройка qilib qo'ydim. Ichidagi shimligi, tepasida qorasi bor. Mana modellarimiz bor. Mana bu jempir modellarimiz bor. Bu modellarni ham ko'ringlar mana. Abayalar 300 ming so'm. Turkiya mana zo'r model. Bir qo'llash o'zimiz Turkiyadan olib kelganmiz. Hamma размер lari bor. Shtampil indoneziyaniki. Hojonalarimizga, umradan kelayotganlarga подарка qilib yuboraman deganlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Hamma размер lari bor. Bular hammasi Toshkentda ishlab chiqarish. Bularimiz mana shubalarimiz. Bu bozorimiz mana bir kun oldin tayyorgarlik. Bu yoqda mana kashmirlar. Kashmirlarni ham bitta ko'ringlar. Hammasi zo'r-zo'r modellar mana. Tangachalik chiroyli. Buni ham har xil цвет lari bor mana. Xullas, aloqaga chiqaverasizlar, Xudo xohlasa pastga telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Tepada bizni Telegram kanalimiz, Telegram gruppamiz bor. Оптом va dona. Оптом olmoqchi bo'lganlar Оптом ga, dona olmoqchi bo'lganlar donaga bemalol kirib murojaat qilsanglar bo'laveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, laykni ayamanglar.